Бүгінгі установкамыз Түркістан қаласының өзінде ТМТ автоматикасын бастадық. Құрметті клиенттер, бүгінгі объектіміз Түркістан Коммунизм районындамыз. Міне, біз қойған автоматика. Хозяин өзімен бір ауыз комментарийсін естейік. Ереке, салам алейкум. Міне, бізді қылған жұмыстарды бірқатар оқырмандарға бір ауыз айтып өтсеңіз. Сайком компаниясы жақсы, тиктоктан көрдім, шақырдым. Жұмыстары жақсы, өте сапалы. Рахмет. Жақсылыққа бұйырсын. Рахмет. Құдай қаласа. Міне, телефонына жалғап бердік. Бемалал сенім білдіріп, Сайком компаниясына обращение істесеңіздер болады. Біздің серіктестеріміз Ахмет Технология и ТМТ.